Hurmatli obunachilar, mana 3 million 800 dan bo'pti. Soni 6 ta. 30 kilo go'shti bor, xudo xolasa 30 kilo. Bittasi 30 kilo, mana 28 kilo bo'lsa, bittasi 32 kilo keladi. Mana shunaqa quyusi yo'q qilganda 6 tasi 65 plyus 70 plyus qo'ylar. 30 kilodan 3 million 800 bo'pti. Qo'zi qo'chqorlar. Hammasi qo'chqor. Mana bitta dumligi bor ekan. Ortuv, ortuv deydi. Ko'rasizlarmi? Hurmatli obunachilar, Instagramni ссылка siga kirsanglar, o'sha yerda YouTube degan joy bor. YouTubega obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram gruppamiz bor. Telegram kirsanglar, прямой Nazarbek kirib ketasizlar. Nazarbek gruppasiga kirib olib, birinchi videoni Nazarbekka tashlayman. Nazarbek kanaliga tashlagandan keyin hammasini ko'rasizlar. Harakat qilinglar Nazarbek gruppamizga obuna bo'lib olishga. Keyin iloji bo'lsa odam qo'shib tashlanglar. Odam qo'shib tashlanglar. Sizlar uchun harakat qilyapmiz. Like, подписка, repost. Man bo'lmasam u yerda odamlar bor, o'sha nima qilib qo'yili kasalmi, bu narsa doktor kerakmi, bemalol yozsanglar yordam berishadi. Telefonni berishadi, yordam berishadi, maslahat berishadi. Man bitta o'zim harakat qila olmayman. Odam ko'pchilik yozadi, mana qiladi, harakat qila olmayman. Nazarbek gruppasiga obuna bo'lsanglar, o'sha yerda ham sotasizlar, olasizlar, bemalol yordam berishadi. Lokatsiya kerak bo'lsa, lokatsiyani o'sha yerdan tashlab berishadi, Nazarbek borsanglar. Harakat qilinglar, sizlar uchun harakatda biza. Kelasizlar, kelaverasizlar. Zo'rdan zo'ri bizada. Ertaga payshanba, payshanba bozorimiz ishlayapti. Nazarbekda payshanba bozor ishlayapti. Kelaveringlar, kutamiz. Hurmatli obunachilar, mana ukalarim qo'yib olib kelibdi. Kerak bo'lsa murojaat qilaveringlar, yetkazib beradi. Ey, Otabek, nomeringni? 95 727 34 44. Ozgina bozorimiz dimlandi. 8 bo'lyapti, yomg'ir quyapti mana. Ko'radi. Qo'chqorli et yaxshi. Ha, ha, ko'rinib turibdi o'zi, eti zo'r. Klient yo'q. Klient bo'lmagandan keyin, bular sota olmagandan keyin sotib ketish kerak. Ketish kerak. Ha. Доставка bor. Доставка bor. Bemalol. Bor, ana, Mana, mana. mana. Qo'ylar ro'za tutmaydi bizada. Komplet hamma narsa. Hurmatli obunachilar, boring. Mana bozorimiz yo'q. Hamma shuncha yotibdi. Mana. Yomg'ir yog'yapti. Ertaga payshanba bozorimiz ishlayapti. Kelasizlar, kelaverasizlar. Zo'rdan zo'ri bizada faqat. Bugun bu bozor bo'lmadi. Mana klient yo'q, hech kim yo'q. Hammasi o'zi bilan o'zi ovora. Qo'ylar ketmaydi. Ko'p qo'ylar qolib ketadi. Payshanba bozorimiz zo'r bo'ladi. Kelasizlar, kelaverasizlar. Sizlar uchun harakatda biza. Shu orada klient yo'q mana. Ko'pchilikni qo'yi qolib ketadi.